Itar, namuncha bu judayam og'ir, a, bilmayman men buni nimaga sotib oldim bu pianinoni. Barchaga salom do'stlar, mening ismim Kompot do'stlar, da bolalar, men pianino sotib oldim. Bilmayman nimaga mana bunaqa dingir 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 pianino ishlatishni bilmayman, lekin osonroq sotib olaverdim. O'rganaman pianino chalishni, lekin bu uyimga sig'adimi bilmayman. Itarib olib kira olmayapman, вообще ko'tara olmayapman. Доставщик ka olib kirib bering desam, olib kirolmayman deb ketib yubordi pulini olib. O'zi zo'rg'a olib ketdi bechorayam. Zo'rg'a turishdi, beli og'rib qoldi. Ну да. Вообще boru o'g'ri, давай, житель lar, давай. Yaxshilab qilinglar hajmani. Kim gapiryapti? Kim uyda nima qilishyapti? Yoni kim? Давай, yaxshilab, давай, 3, 4. Давай, давай, ey, sen kimsan? O, nimaga mening darsimga kech qolding? Yaxshi, tag'in kelganing yaxshi bo'ldi. Qani, давай, yot, отжимание qil. E, sen kimsan deyapman senga. E, meni tanimaysan, meni hamma taniydi. Men Minecraftdagi eng качок kuchli житель bo'laman. E, nimaga sen kuchli житель bo'lsang bularni давай отжимание qil. E, sen kuchli bo'lsang, bular sendek kuchli emas. Hozir mazasi qochib qoladi. Da уже mani qo'lim og'rib ketdi. Ey, qil давай, давай, 3, 4, 5, 5, 5, давай, давай. Ey, sen kuchli bo'lsang, bular ham kuchli degani emas-ku bular. Ey, hozir mazasi qochib qoladi. Ey, nima menga yetib olsin, nima edi ozgina sal-pal unda качок bo'lsin. Житель turinglar, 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 bo'ldi. Turinglar. Rahmat, Kompot, o'ziyam charchab qolgan edik. Ну, undan ko'ra choy ichib yotgan yaxshi edi. Ну, sen yuraveringlar, качок bo'lmassan, kuchli bo'lmassan. Hey, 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 hey. Sendek kuchli emas bular. Xullas, житель lar, bugungi anaqalar tugadi. Tugay, xullas, uylarga suringlar. Ey, sen meni darsimni buzding hali тренировка mni. Endi ko'rasan, endi sen bilan тренировка qilamiz. Seni eng Minecraftdagi eng kuchli o'yinchiga aylantiraman. Mana bu gantelni ko'tar. E, nimaga ko'taraman? Yo, yetar o'zi bugun sport ishlari, anta pianinoni itaraman deb sport ishi bilan ko'p shug'ullandim. Ko'tar давай. Ko'tar, nimaga boshqa asabiylashaman, hech shug'ullanmaysan, asabiylashib ketaman rosa. Bo'ldi, bo'ldi, hop, hop, ko'taraman. Hop, hop, ko'taraman. Bo'ldi, mana shu gantel ekan. Давай, 20 ta подход qilasan. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Hop. Oy, namuncha og'ir buningni, qanaqa gantel bu? Qo'y, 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 qo'y. Necha kilolik gantel buningni? 20 kilo, atigi shuni ko'tara olmadingmi sen? 20 ta подход qilishing kerak edi. Men bunaqa 20 kiloni ko'tara olmayman, jinni. Bo'pti, mana 5 kilo olay unda. Yengilidan boshlaymiz. Xo'p, mana 5 kilo olinglar, ol, mana. Tanlab ol bitta любой ni. Hop. E, qanaqa 5 kilolik? Buning 5 kiloligiga o'xshamaydi-ku. 5 kilolik, olginni ko'tar. Ha, sen Minecraftdagi eng kuchli житель miding-a? Ну да. Mana xohlasang isbotlamay beraman. Mana tomosha qil, qarab tur. E, sen hozir shunda tosh yeb yubordingmi? Ha, men mashinaman. Mashinaman-da o'ziyam. Rostdan yur, качок bo'lsang, ketma yur, ketma yur. Mana shu pianinoni menga olib kirib ber. O, bo'ldi, gaping shu ekan. Oba. O, qanday olding? Shundoq, bu yerda men sig'mayman, chunki men качок man. Ozgina buzishga to'g'ri keladi. E, qanaqa buzasan, a? E, mana sen, o'g'lim, mana pianinangni. Mana. Qani? Mana ol, qo'yaman, qochay. Oba. Ну, да, devorimni buzib tashlading. Ну, нормально qo'ying, devor yo'qligi bo'lsa, sig'adi ekan ichida devor bo'lgan ekan. Kattaganda boks qilamiz, boks uramiz. To'g'rirog'i, katta боксировать qilamiz. Так, mana qani, mana. Давай, ur давай. O'zi uyimni kirib chiqadigan darvoza qilib qo'yding. Ha, urmadim deyapman men senga. Men buni urolmayman, yetar o'zi menga mana bitta dabdala qilding, qara. Ehe, men senga gapiryapman. Qachon bo'lishni xohlasang, asha urasan давай, mushoy ur. Ey, qanaqa mushoy, ey, dovdir, man kuchim yo'q deb turibman. Bola jinni o'qiyapman, andan 100 talik. Давай ur deyapman. Bo'ldi gap yo'q. Voy, voy, shuga urish bo'ldimi? Mana, mana bu удар deyiladi. O, mana, mana, ha. Mana, ha, ha, ha. Mana shu удар deyiladi, bilib ol. Ha, men axir качок житель man, sen oddiy o'yinchi bo'lsang to'g'ri. Qo'linglarni ko'taring. Ey, бандит, бандит, бандит. Hamma pullaringni cho'zlaring. Nima deding? Ma, kerak emas. Voy, yomon qilding. Qanaqasiga sen uni? Oddiy aka bu. Bu бронежилет li kiyimda edi bu. Qanaqasiga sen uni uchirib yubording? Meni qo'llarim, mushtumlarim judayam qattiq va chayirman men. Dabdala qilaman. Ha. Rostdan ham sen качок ka o'xshayapsan. Minecraftda eng kuchli житель ga o'xshayapsan. Aytib turibman-ku men senga, nimaga boyatdan beri tushunmayapsan? Ну да, Minecraftda bitta blok bor, Bedrock degan, hech kim buzolmagan. Sinab ko'rish kerak shuni. Bedrock degan nima qilyapsan ey? Ey, nima qilyapsan ey? Ey! Bu fokus. Tur o'rningdan, tur, tur, yetar. Qanday qilding buni? Qanaqa shpagada ushlasan, tur. Ha, hech narsa, bu o'rganib qolgan hammasini. Ha. Любой ni urib tashlayman. O'sha Bedrock degan Minecraftdagi avvalambor bolalar qarshi chalib qo'yinglar, bu rostdan kuchli житель ekan. Vo, o, mana yana bitta fokus. Qanday uyimni ko'taryapsan ey sen ey? Вообще fokuslar ey sen. Ha, hozir o'tirib turaman, ko'rasan. O'tirib turasan, o'tirib tururman ha deb. Ey, qo'y, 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 uyimni sindirib yuborasan ey, ey. Ey, men bemalol ko'tarib turibman bitta qo'limda, ko'rmayapsanmi? Ko'ryapman, sen hozir uyimni dabdala qilasan, bu mani uyimda. Minecraftda o'sha Bedrockni sindirib yuborarmisan? Sindiraman, конечно. Bedrock lekin hech kim sindirmaydi, даже kirka bilan ham. Hozir buni sinab ko'ramizmi? Давай, farqi yo'q. Uyingni faqat sen eng kuchli житель sen qo'yaman. Sen dunyodagi eng kuchli житель san, sen качок san, bo'ldi, zo'rsan, bo'ldi, qo'y, ketdik, kurashni sinab ko'raylik. Давай, ketdik. Mana, hop, qo'yib chiqdim. Temir blok, obsidian va bedrock. Давай, sindirish boshlaysanmi? Menga bular hech narsa ham emas. Hozir ko'rasan sindirishni. Obsidianni sindirishing uncha ko'zim yetmayapti-yu. Ko'ramiz. Uyimni qo'yarsan balkim, a? O'lchab olib qoldim senga. Xo'sh, uyni qo'y deyapman men senga. Давай, boshlaylik. Hop, mana qo'ydim. Ha, endi yangi joyda turadi uyim, ha. Joyi yaxshi aytdim mayli. Давай, gapni ko'paytirmasdan boshlaymiz. Тренировка, тренировка. Xo'sh, qani qaysini sindirish kerak? Mana bu temir blokdan boshla avval. Bo'ldi, gap yo'q. Ketyapman. Yutganga hammasini sindirsam mana shu energiya beradigan напитка beraman. O, energiya напитка sini yaxshi ko'raman. Bo'ldi. Sekundda tomosha qil va qarsak chalib tur. Mana kattaroq yoriylik sig'ishim kerak. Mana. Shunda bu qiz temirni qo'lda sindirib tashladim. What the fuck, obunachilar? Давай, endi obsidian. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Mana, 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 ana, yaxshilab, ana, bu, kattaroq yoraver, sig'ishing kerak. Manimcha bedrockka kuching yetmaydi, bola taslim bo'la qol. Yo'q. Tomosha qil. Menga o'sha напитка kerak. Hozir men senga sindirishni birini ko'rsataman, tomosha qil. Bir, ikki, uch, mana, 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 acha. What the fuck? Nima qilding hozir? Shuncha odamlar Minecraftda judayam kirkalarni kuchaytirib sindira olmagan. Sen qo'lingni sindirdingmi hozir? Menga bular чепуха. Sindirib tashladi. Endi berasanmi energetikani? Kuch beradimi da quvvat? Да, quvvating oshib ketsa ortiqchalik qilmaydimi? Yo'q, давай ber. Ma ol. Osh bo'lsin. Rahmat от души. Men качок man, качок, качок. Ya. Ну да, bugun qishlog'imizga kelganingdan bir tarafdan бандит ni yo'q qilding va meni lol qo'ydirding. Qoldirding, уже tilim makillayapti уже. Men endi yuguraman. Ozgina тренировка qilish kerak. Men yugurib ko'rsam bo'ladimi? Давай yugur. Тренировка. Mazam qochib qola qo'ysangchi. Давай, o'zi pastda turibdi-ku, bitta yugurib chiqana. Men seni lol qoldirdimku bedrock sindirib. Ну qanaqa ketdi? Nima qilib yubording? Uchib ketdim-ku. Voy, men tezlashtirib olmabman. Uzr, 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 uzr. Voy boshim. Nimaga tezlashtirib yuborasan? Sen jinnimisan? Uzr endi, uzr deyapman-ku. Uzringni pishirib ye, sen jinni bo'lib qolibsan. Uzr endi. Bo'pti, mayli. Xullas. Men sendek качок bo'lishni xohlamayman. Ey, yuraver unda. Ну да, keta qolaman. Xullas, man keta qolay uyimga. Uyimga qo'yib qo'ygan joyini qara. Xullas, bolalar, bugun bizni qishloqqa качок житель keldi. Kuchli, dunyo Minecraftdagi eng kuchli житель va sal-pal g'alatiroqligi ham bor va meni hayron qilib qoldi. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan men Kompot bo'ldim. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Yo'q bo'lib qolibdi, yaxshisi yo'q bo'lib qolsin. Sekin uy ichiga kirib olaman. Voy, buni ko'tarolmayapman ham. Bu qanday ko'tardi bitta qo'lda? Hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan Kompot bo'ldi. O'tib, hammaga xayr.